Navruz bayramı hakikaten ama en sevimli, en kadimi ve gerek olsa milli bayramımızın noyob bir namunası desek doğru olur. Bu bayramı Avesta davrida yani tahminen 3000 yıl oldin adamlar nima niyat bilen o'tkazganini, bu bayram nimani nishonlaydi, bu bayram nimani da'vat qiladi odam bolasiga qaratib degan fikrlarni men xohlardim har qaysi inson shuni anglasin yana bir bor. 90-yil yilda mustaqillik yo'q edi. Bizlar lekin shu paytda yuragimizda, qalbimizda mustaqil bo'lamiz, ozod bo'lamiz degan etalik intilishimiz har qadamda namoyon bo'lgan edi. Men shu nuqtai nazardan kechagi hayotimizni, yaqin o'tmishimizni bugun kuzatib aytmoqchimanki, bayram deb ochiq e'lon qilganimiz, shu kunni dam olish kuni deb e'lon qilganimiz 90-yil edi. Shuni aytalik, hisobga olsak agar bizlar mana shu sovet davridagi o'tmishni, milliy bayramimizni, eng qadimiy, eng sevimli bayramimizni bizlarni qalbimizdan shu tortib ololmadi. Shu masalani aytalik, bizlar chuqur anglashimiz kerak bugun va shuni qadriga yetishimiz kerak. O'zbek xalqi mana shunaqa kunlar agar ko'proq bo'lsa, shunaqa kunlarga mana shu erishganimiz ham o'zi. Men o'ylaymanki, bir katta baxt deb hisoblayman. Shuning uchun mana kim eshitayotgan bo'lsa, hammalariga salom etib, do'stlik, birodarlik oramizda hech qachon yo'q bo'lmasin. Hammamiz bir inson odamini bolasimiz. Hammamiz bir narsani xohlaymiz. Bizlarning kelajak avlodimiz baxtli bo'lsin. Kelajagimiz yorug' bo'lsin. Hamma odamlar qayerda bo'lmasa ham shu bizlarning xursandchiligimizni ko'rib, ular ham xursand bo'lsin.